Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX'ga, Avtoilon.uz'ga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Belarus traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 1990-yil. Hamma joy soz holda, bexarajat holda turibdi. To'rtta baloni yangi. Olasiz, ishlatasiz. Zadnoslarda 1 gram ovoz yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 110 million so'm, yana ham oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati, Bulung'ur tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnikamiz Samarqand viloyatining Ishtixon tumanidan bo'ladi. Bu T28 traktorimiz holati a'lo darajada, hamma joyi soz, zadnimiz korobkalarda ovoz yo'q. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 17 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, ustida bafurcha savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Bu texnika haqida akamiz qisqacha videorolik qilgan ekan, marhamat, tomosha qilamiz va keyingi e'longa o'tamiz. Aka, mana mana shu traktor. Yuqoridagi raqamga bog'lanib, akamizdan qolgan ma'lumotlarini ham olishingiz mumkin. Yangi motorlari zo'r. Karobka ochilmagan. Mana o'zini anonsda turibdi. Hali ostida turibdi o'zini. Balonlar 80%. Diskalarda yoriq joyi yo'q. Mana bu orqa o'nglari. Bomlari ishlaydi. Mana tonirovka qilingan traktor, tonirovkalari bor. Mana motorlari katta katta apparatdan, apparatlari zo'r yurib turgan traktor. Mana ichki salonlari tonirovka qilingan. Mana shu holat. Stator akkumulyatori yo'q. Stator bor, akkumulyatori yo'q. Mana stator, akkumulyatori yo'q. Mana shu traktor aka. Tonirovkacha. Kelsa zavod qilib haydab ko'raveradi. Oldini oladi aka. Yozlagan paytingiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan 3 kolesali T28 traktorimiz. Bu traktorimizning manzili ham Samarqand viloyatining Ishtixon tumanida. Bu texnikamizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz holda, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 18,5 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda ekanmiz. Mana traktor. Qisqacha videorolik qilgan ekan, marhamat. Qilamiz va keyingi reklamalarda. Motorlar zo'r. Kuzatib boramiz. Karobka zo'r. Mana Bartoyli, qizil kabinka. Balonlar. Balonlar bu. Traktor yurmagan traktorda 3 yil yurmadi. Buni man yurg'izib haydab yuribmiz man. Hozir bu yerlarga saralka anov qilgan. Bu yoqdan saralka to'kkanmiz kecha anovda. Saralka to'kilgan. Mana bu yerda moylar oqib, dinkasi qurigan traktor emas. Mana uni bitta trubkadan saralka oqadi, shuni hisobiga mana bular saralka o'tib turibdi.
qaramayga batıb etkən yox. Hə. Bar toylu. Əgər xılamaysa, Türk alsa, anan onları yəm var. Bu, uzu Türk alsa bugün, 3 kalsa xılın gən. 7-də çıxarlı. 7-dən çıxaran var. Onlar zor. Fəqət bu, vazıqda ətlip əsə, türbəcəsi sınıb qoyan. Mən iştirəkdir. Pul zərl bub durubdur. Şunu sabiyə satanız, türbəs. Abaratka pul yox. Özümüz işləb çıxaranız. Xoşumca başqa işlərimizin var, çünki kərək bulu yaptı, xıllas. Məşri traktor. 15 balandı. 15. 80% balon, 80%. Biz qorun turubdu. İndi bu çıxıyor işte, turgan yivazıqa bu, bana balonlar çizik şeyləri bu. Traktor məşəl, traktor əkə barı. Nəsə şunu qoyub. Nəxoraz bu, salanı. Sizi traktor çəkin.